Mahkam, mahkam, o'zingdan tushmasin. Ikki kishidan ketyapti, ikki kishi mahkam bu. Halol, ke, hovuri, hovuri. Bundan ortiq bo'lmaydi, menga qara. Bundan ortiq bo'lmaydi. Xohlasa bitta qarsa bo'lsa, bunday katta suruvda bundan ortiq bo'lmaydi. Ke, ke Otabek. Sen bundan ham ziyodini qilib turma, tirishga chiqaman devding, endi bundan ortig'i bo'lmaydi. Kimning oti bo'lsa ham, meni otim bo'lsa ham yirmadi, deb qo'yaylik, ichimizdan tortinmaylik. Ey muxlisjonlar, rozimi, rizomiz? Shu zot halol desang bitta qarsaki. Otalari rahmat. Ke. Lekin bundan ham ziyod qilaman devding sen, ke. Sardor Avtikashin nomidan aytilgan bir avtomobil, Oqqush otni egasi Hamrayev Sardor Muzaffarovichning nomidan aytilgan bir tikoni, Surxondaryodan Qosim polvon, Hakim polvonning nomidan aytilgan $300. G'uzor tumani G'uzor farzandi Rasyutdan Obrakaning Gerkulesi bilan Muborak Qarliqdan Sherzod polvon. Otangga rahmat. Kel polvonjon. Og'aning osh bo'lsin. Kel Otabek. Mana shunday katta suruvlarda mana shunday ayirishning o'zi har kimning farzandi mana shunday bo'lsin. Bir qilda uni yeb tashladi.